Assalomu alaykum. Oltiariq chorva kanalining obunachilari, uzoq yaqindan kuzatib borgan aka uka opa singillar. Mana sizlarga jami bo'lib 2 4 6 8 9 10 bitta jami bo'lib 11 dona simmental buqachalarimiz bor. Zo'ridan kerak ish qilyapman. Sekin olib boqaman deganlarga tavsiya beriladi. Videoda oxirigacha ko'ringlar, obunachilar. Narxi, sifati ma'qul kelsa, aloqaga chiqib ko'rasizlar. Xudo xohlasa, yo'lida narx yetishadi. Hammasi sutdan chiqqan. Men sut beraverib zerikkanman, sut toshaverib. Undan ko'ra sutdan chiqqanini olib sekin boqaman deganlarga tavsiya beriladi. Assalomu alaykum, Usmon tog'a. Ye, Hoji bobo, nimaga? Zimisiz? Zo'ru. Obunachilarga gapingiz bormi, nima deysiz? Obunachilarga salom, negativchilarga ham salom. Negativni urib yozishsin, ishlar zo'r yuryapti. Shunga qarshi negativ bo'lgandan keyin uchta rivojlanish bo'laverar ekan. Endi Usmon Haligi tog'a katta partiya bor-u, yoziladigan. U ketdi. Zo'r pulga sotildi 10 tasi. Mana shu hammasi yangi partiya. Yangi tez yig'ib qo'yibsiz-da. Bir kunda yig'dim. Ishonasanmi? 30 ta molni bir kunda yig'dim. Bir mol 9 tayu, bitta 12 ta. Ha. Endi xudo xohlasa, narxi hamma yo'g'i zo'r bo'ladi. He, ishga ovozi telefon qilsa, men narx aytmayman. Narxini aytasiz, endi aytmasangiz bo'lmaydi, Usmon tog'a, negativ вообще ko'payadi. Hozir bularga narx aytada olmasdan qarang. Endi tushunib bo'lsa ham aytasiz, narxini aytmasangiz bo'lmaydi. Hozirda aytib ko'raymi oldindan? Yo, video davomida bir bosh aytilaveradi. Bo'ldi, ko'targan telefon qilaveradi. Bular endi necha oylikdan necha oylikgacha? Bular 5 oydan 7 oygacha. 5 oydan 7 oygacha. Asosan, hoji, bemalol ikki dona bitta sotiladigani bor. Asosan Ikkita. Puli arzonroqmi uni? Puli arzon. Sifati zo'r. Sifat mana shunaqa, udar sifati. Bo'ldi, obunachilar, uni ham hozir video davomida ko'rsatamiz. Bular necha oylikdan necha oylikgacha? 5 oydan 7 oygacha. Mana shular mana 6 oylik, oyta bitta kattasi 7 oylik. Mana 6 oylik. Turishni qaranglar. Odamlar umuman qo'rqmas ekan. Bu boshqacha ekan, a? Valini o'tiring, 5 ming dollarga chiqardim-ku, ko'rganmisan Instagramga. O'sha mol 10 oyligida 55 millionga sotildi, o'shani ukasi. Mana shu o'shani родной ukasi, o'sha sigir tuqqan o'shani enasi. O'sha olib kelgan dehqondan olganman. Rangi ham boshqacha ekan. 5 oylik deb bergan menga, hozir kelganiga ular 8 iyunda kelgan bo'lsa, 6 oylik bo'lar edi. O'sha 6 oylik 5 ming atrofida. dollarlik родной bola. Ukasi. Asosan 5 bu yerda 5-6 oylik ekan-da. Asosan. 5-6. Bo'ylari necha chiqadi? Bo'ylari shu bir plyusda nima, 1.5. Eng pasti 1 plyusdan, eng balanti 1.20 gacha, shular 1.20 indamay chiqadi. 1.20 atrofida. 3, 4, Videoda, obunachilar, beshta kattasi. Katta kichkina ko'rinib qolishi mumkin. Kelib sizda savdolashaverasizlar, lekin buzoqlar haqiqiyligi zo'ridan olib boqaman deganlarga zo'r tushaveradi. Bu tumshug'ida dog'i bor ekan u. Ya, tumshug'ida dog'i bo'lgani любой joyga savob. Sementali tumshug'i oq, tumshug'i qora deydi. 100 ta semental bo'lsa, 95 tasini dog'i bo'ladi. Kiprigi ham qizil ekan. Bu gapni shunaqa blogerlar chiqardi, bitta ikkitasi. Lekin dog'i Men basammi? Yo'q, sen emas. Lekin bitta ikkita sariq dog' bo'ladi, bu sementalni o'zini dog'i. Lekin qora dog' bo'lsa, kiprik bo'ladi. Bular hammasi sariq dog'. Obunachilar, ko'rib turibsizlar, bunaqa buzoqlarni har kim ham chiqaravermaydi sizlar uchun. Faqat Usmon tog'angda bo'ladi. Mana, obunachilar. Endi bularni narxini ayting. Narxi endi Necha puldan necha pulgacha? Bu arzon emas. Menga negativ bunaqa nima kerak emas. Yozgan yozaveradi. Umuman aytdi, mana andijonlik akalarimiz ham kelgan. Savdolashishyapti hozir. Sementalni ishqiboz oladi. Ha? Bitta kaptaring 7000 dollar deyapti. A bu semental, ko'ra, buni qara. Obunachilar, buni go'shtga hisoblamaysizlar hozir. Bular go'zal. Bularni sekin olib, boqib, zot ishlatsanglar ham bo'laveradi. Mana 7 oylik o'zi mana shular. Mana shu kattasi 7 oylik bo'lsa, 6 oylik. Necha puldan necha pulgacha? Xullas, 35 milliondan 42 milliongacha. Mana shu yerda o'zida. Mana shu yerda o'zida. 35 millionlik yig'aysiz endi. Endi mana shu maydalari 35 million. Mana shu bitta bor. Mana, obunachilar. Mana bitta, ikkita, uchta, to'rtta bor. Mana. To'rtta. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta. 35 million. Kelishtirib bering. 34dan ham deng. Yo, 35dan ish qilyapti, telefon qilsin deyapman-ku menga ja. O'sha to'rovini bitta joyga olaman deganga 34dan berasiz. Ya endi ha, bunisi telefonda kelib. 34dan доставка sini kelishgan holatda qilib berishadi. Aloqaga chiqaverasizlar. Haydab olib borib beraman. Доставка muammo emas. Tamom. Va telefon nomeringiz 91lik Eski nomer. 327 79 49, aloqaga chiqaverasizlar. Hozir nari tomonini ham ko'rsatamiz. Odamlar uxlab turib telefon qo'yapti, esdan chiqib qolmayapti. Mana obunasizlar. Uni ko'rsatamiz hozir o'tib. Usmon tog'a, bularni nima yeyishini ham sekin ko'rsatib o'tasiz. Nima Somon. yeydi? Somon, kepak, silos. Ozgina makkun aralashyapman mana. Ammo kepak ko'p. Kepak paqir bilan to'kib qo'yishaverar Qopda ekan. to'kiladi. Paqir bilan to'kib qo'yilaveradi. Bular endi sal kichkinaroq sutdan chiqqan bular. 100% sutdan chiqqan. Suvlari mana turibdi ekan tayyor. Ular turadi, sut, bular sutni ko'p ichadida. Ha. Mana obunasizlar. 4 oylik. Narigisi 5 oylik sutdan chiqqan. O'tga 100% o'tgan. Sut kerak emas bularga. Sut kerak emas ekan obunasizlar. Odamdan qo'rqishmas ekan, a? 1 metr, ana o'si 1,10ga boradi. Uni o'si 1 plyus bo'lsa, ana o'si 1,10. Bezovlar unaqa pachaq bo'lib qolmagan. Sutga Asosan to'ygan. Sutga to'ygan, mana shu ikkovi sotiladi. Puli yengil. Ana puli qimmat ekan deyadi, uli qimmat olingan ular. Ha. Endi Usmon tog'a shundayki, pulini qizig'i yo'q, a? Qizig'i yo'q. 3000 Bo'lsa dollarga olaverasiz. sendan olganman, ha, bilasan, bilasan. Omma zo'r pulga sotgan ekansiz. Zo'r, o'sha kuni 200 dollar foydasiga sotganman. O'sha molingni ko'rdim, hozir 45 ga bermaydi. Ha. Endi Obunachilar, mana ko'rib turibsizlar buzoqda. Bo'lsa olishaveradi ham. Sut bo'lsa o'zimiz ham olaveramiz. Sen bo'lsa olasan, sutdan chiqqan bo'lsa olaveraman. Bo'ldi. Narxi nechi pul? Mana shu ikkovi 31 milliondan kami bor. 31 milliondan Kami bor, xayri Kami bor. Ha. Xayri bor. Yaxshi. Ikkovi bitta fermadan chiqqan, ena otasi tayin, hamma yo'q o'lmoq. Ular ko'ti quruq bezovlar emas, mana ko'ryapsan. Yaxshi boqilgan. 30 dan ham deyavering. Доставка si o'zlar qilib olishadi. 31 milliondan kelishamiz, доставка sini vodiy bo'ylab qilib beraman. 31 dan O'zbekiston bo'ylab qilib beravering. Yo, unda o'zim birga ketishim kerak. Obunachilar, unda kamini ko'p qilib berasiz-da. Kamini avval. Normalmi? Endi Xorazmga, Qoraqalpoqqa ikkita bezovni ko'tarib ketamanmi 7 millionga? Bo'ldi, obunachilar, aloqaga chiqaverasizlar. 31 deyishyapti-yu, bular ham Kelishtirib beraman, yetishaveradida. kelishtirib. Bermi, ey? Buzoqlar qaranglar. Bunday gaplashsa, Ha, yaxshi gaplashsa. yaxshi gaplashsa bo'ldi. Bilasan-u? Bo'ldi, Cho'pchak gap yo'q. tars tars. Buzoqlar Mana ko'rib akalari, turibsizlar. mana akalari. Xudo xohlasa narxini yo'lida qilib berishadi, aloqaga chiqaverasizlar.